Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bilasizmi, namoz o'qishni boshlaganingizdan keyin xayollaringiz har tarafga sachilib ketadi. Mana bu holatda sizga kim xalaqit berayotganligini bilasizmi? Albatta bir shayton borki, namozga boshlasangiz yoki boshqa bir ibodatni boshlaydigan bo'lsangiz, u shayton sizni oldingizga kelib chalg'itadi. Sizni namozingizni komil qilishdan xayollaringizni olib qochadi. Namozingizni komil qilmasligingiz uchun, namozingizni ajrini, mukofotini to'liq olmasligingiz uchun siz ana shu shaytondan panoh so'ranishni o'rganing. Mana bu haqidagi hadisni eshitganmisiz? Bu haqida bizga Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda nihoyatda ajib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'rgatib ketganlar. Insonga namoz holatida har xil xayollar, fikrlar, vasvasalar yetayotgan bo'lsa, unda nima qiladi? Bu haqida bir qissani eshiting. Quloq soling. Usmon ibn Abil As payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga keladi. Rasulullohga aytadiki, "Ya Rasululloh" deydi. "Shayton men bilan namozimni o'rtasini va Qur'on qiroat qilishimni o'rtasini to'sib qolyapti. Qiroatimda menga chigallashtirib tashayapti, ya'ni adashtirib tashayapti" degan. Mana bu hadisdan biz oladigan foydamizni qarang. "Men bilan namozimni o'rtasini to'syapti" degan. Ya'ni inson namoz o'qiyman desa, bir qator dangasalik qiladi. Mana shu holatda shayton to'siyotgan bo'ladi. Yoki bo'lmasa namozini boshlagandan keyin insonni har xil xayollari har tarafga sochilib ketadi. Nima qilishli kerak bo'ladi? Namozga turyapsiz, dangasalik bo'lyaptimi? Unda shaytondan panoh so'ring. A'udhu billahi minash shaytonir rojim deb ayting. Va davomidachi, agar namozga boshlaganingizdan keyin xayollaringiz har tarafga sochilib ketayotgan bo'lsa, unda nima qilasiz? Mana bu hadisda mana Usmon ibn Abul As mana shu so'zlarini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytgan. "Men bilan namozimni o'rtasida shayton to'sqinchilik qilyapti va qiroatimni menga chalg'itib tashayapti, ya'ni adashtirib tashayapti. Qaysini qayerda boshlaganimni bilmay qolyapman. Qaysi surani o'qiyotganimni bilmay qolyapman" deb turib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mana shu shikoyatlarini kelib aytdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mana shu shaytondan panoh so'rashni o'rgatib aytdilarki, "Zaka shaytonun yuqalu lahu khinzob. Fa idza ahsastahu fata'awwaz billahi minhu va tfil ala yasarik thalasa." Mana bu khinzob deb aytiladigan bir shayton. Qarang, mana shu shaytonda ham xos ismi bor ekan. Unga khinzob deb aytilar ekan. Mana shu shayton sizni kelib namozingizni chalg'itadi. Bilasizmi? Balki bu bir qancha odamlarda, ko'pchiligimizda bor, har bittamizda bor. Mana shu shayton keladi-da, u shaytonning ismi xinzob bo'ladi. Namozingizni chalg'itadi. Hatto insonlarga shu darajada xayol keladiki, o'zi nimaga ibodat qilyapsan? Allohga ibodat qilyapsanmi? Alloh yo'q bo'lsa-chi? Degan xayollarda ham insonga shayton, mana shu xinzob degan shayton keltiradi. Ajr mukofotni noqis qilishlik uchun. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Usmon ibn Abul Asga o'rgatib, "Agar sen mana bu narsani his qiladigan bo'lsang, shu shayton kelganligini his qilsang, Alloh subhanahu va taologa panoh so'rab iltijo qilgin bu shaytondan" dedilar. Ya'ni nima deb aytiladi? "A'udhu billahi minash shaytonir rojim" deb aytgin dedi. Va chap tarafinga 3 marta tuflab tashagin degan. Qarang, namozingiz buzilmaydi. Xotirjam bo'ling. Siz Imom Muslim rivoyat qilgan hadisga amal qilasiz. Agar sizni namozingizda har xil xayollaringiz kelyaptimi? Mana shu qiroatlaringizni shayton chalg'ityaptimi? Chaf tarafingizga birinchi o'rinda "A'udhu billahi minash shaytonir rojim" deb, keyin chaf tarafingizga qarab 3 marta tuf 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 qilasizda, undan keyin namozingizni davom ettirasiz. Mana shuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga hadisda o'rgatdilar. Keyin Usmon ibn Abul As aytadiki, "Men mana shu narsani qildim. Alloh taolo mendan bu vasvasa holatini shaytonni tamomiy mendan ketkazdi" deb turib aytgan. Agar inson mana shuni iymon keltirib, xotirjam bo'lgan holatda qiladigan bo'lsa, bilsinki, albatta shayton unga hech qachon bir namozlarida xayolini olib qochmaydi. Alloh taolo namozlarimizni mukammal o'qiydigan kishilardan qilgan bo'lsin. Vallohu a'lam.